أحسن عملا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Erhamer Rahim. Allah'ım şu Kur'an-ı Kerim'den hasıl bölümün sevabını Peygamberimiz ruhaniyetlerine ve hasreten uykuş tüfeğiyle ötken uykuş tüfeğiyle ötken Ali Şirin'in rahmetullahi ruhlarına başladık. Sevabını yetkizip kabirlerini buna varkıya ruhlarını şartıya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'tan yardım sorgan halde 40 gün Alişir Navoiy bilen sohbet dasturumuzun 3. gününe başlayımız. Şimdi işini doğru bulgeni, yani bir işini başlasayız doğru bulgenini alamet hakkında gafir vereyim sizlerge. Sağ olmasın. Sağ olmasa ki bunları ki götürüyle. İşte doğru böyle ötkenliğin alamatını kayırdan bir şey böyledi. Bir iş başladık. Şu iş kaç tane doğru degen, doğru böyle yaptı degen saval. Bursa. Eğer o yaşlı iş böyle degen bursa. Eğer o Allah'ın özünün huzurunda makbul bir iş böyle degen bursa. Şeytanın bezevta kıladı. Şeytanın bezevta kıyan iş. O ne kadar dikiyorum ki, vasıta kadar.
vasvasa qilgandan keyin shu ishni boshlashga qiynalasiz. Shu boshlayman desangiz kelib turib yo'lni ozdiradi. Vasvasa qilib qo'y shu ishni deydi, zeriktiradi. Shuning uchun mubodo biron bir xayrli ish boshlayapman ekan deb yo bir boshlagan ishingiz yaxshi bo'lyaptimi ekan deb savol bersangiz, kelib turib bir qalbingizda tugunlar paydo bo'la boshlaydigan bo'lsa, istak o'sha ishga dangasalik paydo bo'ladigan bo'lsa, xulosa qilish mumkin, demak kelib qo'lim ishga bormayapti deb emas. Demak bu ish yaxshi bo'lmasa kerak deb emas. Balki shu ish yaxshiroq bo'lsa kerakki, shuning uchun shayton kelib meni yo'ldan ozdirmoqchi bo'lsa kerak. Ulug'lar aytadilarki, lazzati va halovatini topmagan ibodating balki Robbing huzurida maqbuldir. Ya'ni shu ma'noda ayrim holatlarda mana bu Hazrat Navoiyni suhbatlarni boshlar ekanmiz. Kimdadir kayfiyat bo'lishi mumkin tinglashga, kimdadir kayfiyat bo'lmasligi mumkin. Hamisha jo'shish, to'lqinlanish, hayratlanish, zavqlanish ham ishni go'zal ketayotganligi uchun yetarli baho bera olmaydi. Ya'ni ish go'zal ketyapti, ish maqbul bo'lyapti, chunki mana biz zavqlanyapmiz, jo'shyapmiz deb xulosa qilishim hamisha to'g'ri bo'lmaydi. Ayrim holatlarda zerikish ham mumkin, ayrim holatlarda charchash ham mumkin. Bularning hammasi bu tabiiy bir jarayon. Chunki bizga bu dunyoni hayotda hamisha zavqlanib, mazza qilib yashash kafolati berilmagan. Ammo biz Alloh taolodan so'raymiz, bizga bu ishlarni oson qilib bersin. Ya'ni mutolani bizga ravo qilib bersin. Bundan haqiqiy manfaatni bersin. Vaqtimiz bu yerda ketkazayotgan vaqtimiz behuda ketmasin. Sarflayotgan vaqtlarimizning ichida eng mazmunlisi, eng go'zallaridan biri bo'lsin. Mana shu o'tirishimiz, shu mutolamiz. Va bu mutolamiz natijasida bizga Alloh azza va jalla hikmat eshiklarini ochib bersin. Basirat ko'zlarini ochib bersin, bizga foydali qilsin. Yolg'on so'z har qancha go'zal bo'lmasin, o'z tinglovchisining qalbini larzaga solmas. Rost so'z u qadar go'zal bo'lmasa ham, ikki kalimadan iborat esa-da, o'z tinglovchisini albatta larzaga soladi, uning hayotiga o'zgartirish kiritishga sabab bo'ladi. Biz rost so'zlarni o'qiyapmiz inshaalloh va mana shu o'qiyotgan so'zlarimiz bizni qalbimizga ijobiy ma'noda ta'sir qilsin, ijobiy ma'noda qalbimizni turtsin va ijobiy ma'noda hayotimizga o'zgarishlar kirishiga sabab bo'lsin. Bugungi o'qiyadigan suhbatimiz, demak, 3-chi munojot. Hayratul Abror dostonidagi 3-chi munojot. Olib kelingchi. Mana hozir tashqarida yağmur yok yaptım. Yağmur sal tomchilab turibdi, azinda salqin. Yani ozgina endi qahva ichib. Suhbatimizni davom ettiramiz inshaalloh. Demak, birinchi munojot. Munojot nima o'zi bu? Ana. Hozir shu telefonni ovoz qilib qo'yaylik endi, texnik sabablarga ko'ra ovozsiz ekan. Xo'p. Munojot nima degani munojot? Nima degani? Allohdan yaqindan suhbat. Demak, munojot degani Alloh bilan yaqindan suhbat degani. Endi Alloh taolo aytadi, men bandalarimga ularning jon tomirlaridan ko'ra yaqinroqman deydi. Demak, Alloh bilan yaqindan suhbat desak, mana Alloh taoloning o'zi aytayotgan bo'lsa, Alloh men sizlarga jon tomirlardan yaqinman desa, yaqin suhbat qandoq bo'ladi endi bu? Degan savol tug'iladi-da. Yoki aytadiki, sizlar qayerda bo'lsalaring, men ham sizlar bilanman, deydi, to'g'rimi? Ular qayerda bo'lsa, men ham o'sha yerdaman. Robbingiz o'sha yerda, deydi. Bular nima degani endi bu? Yani yaqinda suhbat bo'lish uchun qandoq bo'lish kerak? Yaqindan suhbat bo'lish uchun ismingiz nima edi? Jahongir aytganlaridek, yaqindan suhbat bo'lish uchun o'rtadagi pardalar ko'tarilish kerak. Ya'ni bu parda qanday parda? Bu ma'siyat pardalari balki. Balki bizni to'sib turgan g'aflat pardalarini nadomat olovlari kuydirish kerak.
bizni ortamızni to'sib turgan loqaytlik tog'larini afsus dengizlari surib ketish kerakdir balki. U garchi tog' bo'lsa ham. Ya'ni najot bu qalbidagi sirlarni Robbisiga aytish. Mana ma'nosi shu. Sirni Robbisiga aytish. O'shandan keyin yaqin suhbat hosil bo'ladi. Yuzma-yuz yakka-yakka suhbatlashish. Bu sirlarni aytishdan murod nima? Unga o'z taslimiyatingizni izhor qilish. Sir insonning kuch-quvvati. Siringizni bir odamga bersangiz, o'zingizni kuch-quvvatingizni unga topshirdingiz. Sir insonning jilovi. Bu sirni birovga boy bersangiz, jilovingizni o'zgani qo'liga topshirib qo'ygan hisoblanasiz. Demak, munojot Alloh bilan sirlashuv, unga taslim ekanligingizni izhori hisoblanadi. Juda to'g'ri aytdingiz. Bir odamning oldiga bir ishingiz tushib qoldi, bordingiz. Shartta borib, "Aka, assalomu alaykum. Menga falon miqdorda qarz berib turing," deb to'g'ridan-to'g'ri boshlamaysiz. "Assalomu alaykum. Aka, uydagilar yaxshimi? Charchamayapsizmi?" deb hammani unga tegishli bo'lgan odamlarning hammasini hol-ahvolini so'rab chiqasiz. Agar hovlisiga kanarek kelib qo'ygan bo'lsa, o'sha kanarekni ham yo'l-yo'lakay maqtab ketishga to'g'ri keladi. Yaxshi ekan mana shu zo'r ekan deb uylarni zinatlarigacha maqtab ketasiz. Endi olamlar Robbisini qarshisiga kelayotgan odam o'zini munojoti bilan albatta kamida mana shundan kuchliroq bo'lgan bir maqtov va hamdni aytish kerak bo'ladi. Biz avvalgi suhbatimizda ana shu hamdning guvohi bo'ldik. Ya'ni unga sen eng buyuksan. Sen ulug'san. Sendan bo'lak hech kim yo'q, faqat sen borsan. O'zi men sendan keldim va boradiganim ham sensan. Degan gaplarni aytib, qalbni ochib olasiz birinchi. Ana undan keyin butun dardingizni, nimaiki g'am va tashvish qayg'uingiz bo'lsa, unga bayon qilasiz. Va bu bayonning maqsadi eng qizig'i dardga davo istash bo'lmaydi. Ya'ni mana shu men aytganini aytdim, endi dardimga davo ber degan narsa bo'lmaydi. Tasavvuf ahlining g'oyasi shu. Chunki agar dardga davo maqsadida unga murojaat qiladigan bo'lsangiz, go'yoki siz ta'magirga aylanib qolasiz. Munojotning murodi nima? Munojotning murodi izhordir. Ya'ni o'zingizni unga muhtoj ekanligingizni bildirishdir. Undan hech narsa talab qilish emas. Balki men senga muhtojman, meni qanday holatga solsang, har nima qilish holatda meni xuddi mana shu ahvolga solgan deb aytish shu munojotning sharti bo'ladi. Va seni qiyin hamma narsangga roziman, lekin men nimani istayman? Men senga itoat qilishni istayman. Men senga muhabbat qilishni istayman. Men lekin seni g'azabingdan qo'rqaman. Lekin roziman, nima bersang roziman. G'azab qilsang ham roziman, lutf qilsang ham roziman. Biroq men seni muhabbatingni, men seni marhamatingni istayman, g'azabingdan qo'rqaman degan gaplar mana shu g'oya munojotning asli mohiyati hisoblanadi. Va bu narsani biz Alisher Navoiy hazratlarini munojotlarda ham ko'ramiz. Insoniy munosabatlarga qaytadigan bo'lsak, bir podshohning oldida bir fuqaro, bir aybdor, bir gunohkor ayb sodir qildi. Borib turib, kechiring deb bir og'iz so'rasa, yaxshilab kechirim so'rasa, shu kechiradi. Chunki podshoh ham yoki ota-ona ham o'z farzandi aybdor bo'lsa, ichida kechirim so'rashni kutadi. Menga farqi yo'q. Jazolasang jazolayver. Va borib turib, men seni jazoingga munosibman. Meni jazolang degan gaplar biroz kattalik bo'ladi. Shuning uchun ham bu tamsillar, bu zarbul masallar nima uchun? Insonni zehni ko'taradigan tasvirlar vositasida uni zehni tasavvur qila olmaydigan sarhatlarni yetaklash, ya'ni o'sha sarhatlarni unga tushuntirish. Shunday ekan Robbisini oldida ham banda shu gunoh qildim. Men seni hamma hukmingga roziman, lekin men seni marhamatingni kutaman deb aytishi ayni bandalik odobidan bo'ladi. Aks holda agar bunday qilmasa, u bu odobni joyiga qo'ymagan bo'ladi va haqiqatan Robbisini noroziligiga uchrab qolish ehtimoli bor.
Ve aynen Alişir Navoiy Hazretlerinin münacatlarında şu gayelerini koramız. Avvalgi münacat haqning avvaliyeti de kim? Birinci münacat haqning avvaliyeti. Avvaliyet sözden murad, yani Allah'ın yeganeligi, yakkaligi, şirgi yokligi manasıdır. Xirat enge sani bilmez. Xirat bu akıl. Tani, ikinci. Yani haqnin yakka yegane Rab Azze ve Celle ulu zat ekenligi, onun tengi ve okşaş yokligi haqidaki, onun şirkten pak ekenligi haqidaki akıl onu ikincisini bilmeydi. Yani yaratgan zotning sherigi bo'lish mumkin emas. Aql bu narsani tasavvur qila olmaydi. Balki avval va oxir eli sano desalar, anga loyiqi soni topilmas. Va uning ulug'ligi haqida avval va oxir eli. Odam atodan boshlab, odam atoni qo'ying siz. Alloh taolo o'zi yaratgan mahluqotlarning eng avvali, eng birinchisi. Qalam ham, arsh ham, farishtalar ham va oxir eli to qiyomat sodir bo'ladigan kunigacha bo'lgan odamlarni hammasi maxluq jinlar mavjudotlar butun koinotdagi hamma maxluqotlarga jon berib Allohga sano aytinglar, maqtaylar hammalaring. To ibtidodan intihogacha tinimsiz hamma maqtasin. O'zi shunday ham hamd etadi. Yusabbihu lillahi ma fis samawat deganday nimaiki bo'lsa yer yuzida osmonlarda nimaiki bo'lsa hammasi o'zi uni poklab madh qilib maqtab turadi. Endi o'rtada isyon qiladigan jinlar bor, odamlar bor. Ana o'shalarni hammasi yoppasiga butun vujudi til bo'lib faqat uni maqtasin. Ammo loyiqi soni topilmas. Ya'ni loyiq bir maqtovchi topilmaydi. Hammasi maqtasin, ibtidodan intihogacha tinimsiz faqat ishi maqtovdan iborat bo'lsin. Boshini sajdadan ko'tarmasin. Alhamdulillah desin, subhanalloh desin. Eng ulug' maqtovlarni Alloh o'rgatgani kabi maqtasin, lekin unga munosib maqtov aytish imkoniyati yo'q. Va mumkinot gulshanidagi gullar. Mumkinot degani nima degani? Mumkinot mumkin yaratilishi mumkin bo'lgan narsalar olami. Hali yo'q, lekin mumkin. Mana shunaqa bir olam bor, mumkinot olami deydi buni. Yaratilishi mumkin bo'lgan narsalar bor. Masalan, bir gulni olib, urug'ini yerga qadab qo'ysangiz, shu mumkinot olamiga kirdi bu urug'. Ertaga mundoq bo'lib ochilib chiqadi. Bir misol. Mana. Yoki mana bir yosh yigit hali uylanmagan, mumkinot gulshonida uni farzandlari bor. Uylansa o'sha mumkinot gulshonidan farzandlar chiqadi. Mana. Ya'ni bu olam shunaqa. Ya'ni mumkinot gulshanidagi gullardan murod, demak, Alloh taolo hali yaratmagan narsalar. Adam shabistonidan vujud gulistoniga kelmagining sifati. Adam degan so'zning ma'nosi yo'qlik degani. Shabiston degani qorong'ulik degani. Mumkinot gulshanidagi gullarni qorong'ulik yo'qlik qorong'uligidan vujud gulistoniga kelmagi. Vujud borliq gulistoniga qanday keldi? Mana shuni sifati. Ve kainat bazarıdaki durlarının, kainat bir bazar, bu durlar, yıldızlar, hafa sahabıdan, hafa degani mahfiylik, sahab degani bulut degani, mahfiylik bulutudan, zuhur deryasına tüşkeninin marifeti. Zuhur bu payda bo'lish, zahir bo'lish, ko'rinish. Mana şu deryaya bu hafa bulutudan qanday qilib tüşüp geldi bu durlar. Nega aynan hafa bulutu, nima uchun zuhur deryası? Bu narsani avvalgi suhbatimizda ham bir aytuvdik. Dengiz. Dengiz tagida chig'anoq bor. Osmondagi bulutdan bir ajoyib bir yilda bir marta bir yomg'ir yog'ar ekan. Bu yomg'ir hech qaysi bir yomg'irga o'xshamaydi. Uni tomchilari. Nimaga desiz, nima xususiyatini o'xshamaydi desiz, bu yomg'ir dengizdagi suvlar bilan aralashib ketmaydi. To'g'ri dengizga tushadi. Dengizni tubidagi chig'anoqqa yetib boradi shu tomchi suv boshqa suvga aralashmaydi. Va yetib borganda ham o'sha chig'anoq ochib turish kerak bo'ladi. U chig'anoq ham bir yilda bir marta sal ochiladi, yana yopilib qoladi. O'sha ochilgan paytiga to'g'ri kelib qolsa, o'sha suvlarga aralashib tushadigan tomchi chig'anoq ichiga tushgandan keyin durgalanadi u. Bo'lmasa aylanmaydi. Qancha yomg'ir yog'adi, chig'anoqlar yopilib bo'ladi, yo'q ketadi, durgalanmasdan. Lekin bir fursatda tushib qolgani durgalanadi. Allohning
qadari bilan hisob-kitob bilan bo'ladi degan bu ish. Shu ma'noda xafo sahobidagi durlar, ya'ni yashirinlik bulutida durlar bor, hali biz uni bilmaymiz. Ana bu zuhur daryosiga tushdi, ya'ni zohir bo'lish, ko'rinish daryosiga tushdi. Bu qanday bo'ldi? Mana shuni tanish kerak, ma'rifat bu. Ya'ni koinotda yulduzlar qanday paydo bo'ldi? Ya'ni shular haqida bu munojotda shuna gaplar bo'ladi degani bu. Ya'ni Alloh taoloning yakka yagonaligi, unga loyiq bir maqtovchini yo'qligi bo'lishi mumkin emas va umuman olganda bu dunyo, bu borliq, bu koinot, kavn olami, mukavvinot qanday qilib paydo bo'ldi? Nima uchun paydo bo'ldi degan savollar mana shu, demak, mana shu bobning, mana shu munojotning bosh mavzusi. Sodda qilib aytganda, nima uchun olam yaraldi? Big Bang, ya'ni katta portlash sodir bo'lib, o'z-o'zidan paydo bo'lib qoldimi? O'zi avvalda nima bor edi? Mana shu tafakkurdan boshlanadi iymonning mustahkam bo'lishi, yaqiniy maqomga ko'tarilish. Insonning insonligi ham shu nuqtadan boshlanadi, shu haqda fikrlash bilan. Internetga kirib, YouTubega kirsangiz, NASA yoki shunga o'xshagan kanallarni ko'rsangiz, yoki BBC Science shunga o'xshagan aliga ilmiy kanallarni ko'radigan bo'lsangiz, 40 minutlik, 45 minutlik videolar qilib qo'ygan. O'sha yerda chiqadi bittasi pufakni shirib, ya'ni sharni shiradi. Big Bang bo'lgan, mana pufak deb bitta pufak shirib turib yoradi keyin uni. Mana shunaqa portlash bo'lgan deb sharni ishlash orqali o'sha Big Bangni bizga tushuntirib beradi. Turibdi shu videolar. Savol qo'yadi. Nima bor edi o'zi avval deydi. Hali koinot yo'q paytida o'zi avval nima bor edi? Hech narsa yo'q edi deydi. No, nothing. There is nothing. Yani hech narsa yo'q edi deydi. Keyin katta narsa paydo bo'ldi, portladi deydi. Keyin butun koinot o'z-o'zidan paydo bo'lib qoldi. Biologik tanlanish jarayonidan keyin odam paydo bo'lib qoldi deb tushuntiradi. Shu keyin deydi, insonning miyasida miflar bor. Mif degani bu dastlabki tushunchalar, ibtidoiy tasavvurlardir. Insonning ongiga keladigan, kutilmaganda keladigan o'ylar bu miflardir. U kutilmagan o'ylar qayerdan keladi? U insonning genida saqlanib qolgan maymun bo'lib yurgan paytdagi o'sha axborotlar birdan kelib qoladi o'sha. O'shalar miflar deyiladi. Degan mana shunaqa narsalarni tushuntiradi sizga keyin. Keyin birinchi koinot paydo bo'ldi, keyin o'zini o'zi yerda hayot paydo bo'lib qoldi. Bu yerda keyin suv paydo bo'ldi, bakteriyalar paydo bo'ldi. Keyin bakteriyalar odamga, hayvonga, dinozavrga aylandi. Keyin oxirida maymun bo'ldi. Keyin o'zi maymun emas, o'zi odam bo'lgan u. Shunchaki maymunga o'xshab ketgan. Mehnat qilib tabiiy tanlanish qoidasi asosida. Tabiiy tanlanish qoidasi qayerdan kelib chiqdi, uni kim tanladi, bilmaysizlar. Yurdi, keyin tosh yondi, mikrolitlar, har xil toshlar qilib rasmlar chizdi. Keyin mezolit, paleolit davrlari bo'ldi. Oxir sekin odamga aylanib temirni kashf qildi deydi. Shunaqa deb tushuntiradi. Oxiri jamiyat bo'lib, odamlar o'ziga o'zi qonun ishlab chiqardi. Bir guruh maymunlar maymunligi chiqib ketdi, bir guruh odamga aylanib ketdi deydi. Shunaqa deydi. Keyin bu dunyoda mana delfin ham odamga o'xshaydi deydi. Mana bu deydi. Cho'chqa ham odamga o'xshaydi deydi. Ishonmasanglar qaranglar, yuragini cho'chqaga ko'chirib qo'ydik deydi mana. Shunaqa deydi. Keyin maymunlarni ham kiyintirib qo'y, mana odamga o'xshaydi deb. Shunaqa deb rost isbotlaydi deydi. Maqsad nima desa, o'z-o'zidan paydo bo'lgan odam deydi. Maqsad shu. Bu narsalarni ham bilishimiz kerakda, shunaqa deb tushuntiradi. Darsliklarda o'qisangiz, biologiya darsliklarida ham shu narsani yozib qo'ygan. Charles Darwin biologik tanlanish jarayonida mana shunaqa qilib o'zi maymun bo'lmagan, o'zi odam bo'lgan, shuning maymun go'shiga odam bo'lgan deydi, shuning uchun deydi. Homo happiness. Keyin homo sapiensga aylandi bu deydi. Fikrlaydigan maymunga aylandi deydi. Shu rasm chizishni o'rgandi deydi. Keyin deydi, shu insonning ichida yashirin nimalari bor yana? Tuyg'ulari bor, miflari bor deydi. Keyin Erik Fromm asarlarini o'qisangiz, shu Erik Fromm nima deb yozgan? Jamiyat odamni bosimda ushlab turadi deydi. Ichida deydi g'alayonlar bo'ladi. Bu g'alayonlarni yengish uchun u o'zini yoqqa uradi, bu yoqqa uradi. Uning ichida bir yashirin telba borlik bo'ladi. Keyin u san'at asarlari yarata boshlaydi. Rasmlar chizadi, teatrlar qiladi, she'rlar yozadi. Shu orqali o'zining ichidagi yovvoyilik, yashirinib ong ostining tagida yashirinib yotgan tuyg'ularini san'at asari sifatida namoyon qiladi. Shuning uchun yovvoyiliklar bor. Agar odamga qo'yib bersang, o'zi maymun bo'lib chiqib ketgan bo'lardi. Lekin u kiyinib odam bo'lib yurish kerak. Jamiyat qonuni shunaqa deb tushuntiradi. Shunaqa taxminan gaplar bor shu. Erik Fromm, Sigmund Freud. Chunki ular dinni, ya'ni mana shu e'tiqodni rad qiladi.
bir yaratuvchi bor degan narsani rad qiladi va shuning uchun shu narsalarni aytadi. O'z-o'zidan paydo bo'lgan. Ya'ni odam o'ladi, o'lgandan keyin yo'qlikka ketadi, bo'ldi. Yo'q, yo'q hech narsa. Ketdi shu bilan. Odam o'z-o'zidan paydo bo'ldi. Shuncha his tuyg'usi ham bir uni bir pul, muhabbati ham bir pul, g'azabi ham bir pul. Bir odam umrbod yovuzlik qilib o'tdi. Masalan, Gitlerga o'xshaganlar. 6 million ta yahudiyni olib kirib, krematoriyda kul qo'yardi. Bir qonxo'r diktator chiqib, odamlarni 30 yil, 40 yillab azobladi. Hiç qanaqa jazo olmasdan umr davomida mazza qilib yegan oldi, yemagan ketdi bo'lib, atrofida bir qancha xizmatkorlar taxtda o'tirib, kayf safoqlar ekan, o'lib ketar ekan. Shuncha mazlum oxiriga qoladi. Kimdir jazolash kerak emasmi uni? Mantiqan. Ha, unda nima? Hayotda mazmun qoladi bunda. Shunaqa mazmunsizlik g'oyalari ne demek, nima qiladi-da? Olib chiqadi-da. Endi men insonman, o'limga ham tikka boraman, Xudoy ham to'qima, payg'ambar ham yolg'on, ular hammasi safsata degan g'oyalarni olib chiqadi. Ishonmaylar u narsalarga deydi-da. Endi Navoiy nima deydi? Biz Navoiyni tafakkur, mutafakkir deymiz-ku. Endi ko'ramiz. Navoiy ularning fikriga qo'shilmaydi-ku. Qanday bo'ldi bu endi? Ya'ni endi bu bahslarni ham ko'tarish kerak. Ya'ni Navoiyni bir mutafakkir deyapmizmi? Mana shunday g'oyalar qarshisida nima gap aytyapti? Olamni yaratish haqida Navoiyni fikr qanaqa? Agar u ham xurofatchi bo'lib qoladimi shunda? Agar Navoiyni fikriga to'g'ri kelmasa ularga. Demak, jiddiy o'ylab ko'rish kerak bo'ladi. Jiddiy o'ylab ko'rish kerak bo'ladi. Big Bang qoidasi bilan Navoiy hisob-kitob qilmaydi. Yer ustiga ustiga koinotni markazida bo'ylayapti bu odam. Yer aylanadi ham demayapti. Sobit bo'lib turadi, yer o'rtada deydi. Nima degan gap bo'ldi endi bu yo'q. Ya'ni aytmoqchimanki, bu masalalarni ham modomki biz Hazrat Navoiyni millatimiz peshvosi deylik, mana shu qavmning ulug'i turkiy millatlarni iftixori deb o'yladikmi? Mana shunaqa tomonlarini ham jiddiy o'rganishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni sodda qilib aytganda, Alisher Navoiy koinotni qanday paydo bo'ldi deb o'yladi. Bunday deb o'ylamasa, shu savolni qo'ymasa mutafakkir bo'ladimi? Endi gap cho'zilyapti, lekin cho'zilish kerak ekanda. Nimaga 20-asrda o'zbek shoirlari dunyoga chiqmagan degan savol qo'yadi-ku? Qanaqa men dunyoga chiqadim? Mundoq tasavvur qanaqa chiqib, mundoq chiqib boradimi? Orqun Pamukqa o'xshab nima qilish kerak endi? Chingiz Aytmatov chiqdi-ku, yoki O'ljas Sulaymonov az i ya degan asarlar yozdi. Nimaga u? Nima qanaqa bu chiqishi, dunyoga chiqishi nimasi bor? Savolim nima? 20-asr shoirlarini o'zbeklarniki o'qib ko'ring. Birortasida dunyo nima uchun paydo bo'lgan degan savol qo'ymaydi bular. Koinot nimaga paydo bo'lgan? Odam nega yashaydi degan savol yo'q. Abdulla Qahhor asarini ko'rsangiz ham kolxozchi. Sinchalayni ko'rsangiz bir kolxoz raisasi bir qiz. Boshqa shu yo'q. Bir nega dunyo paydo bo'lgan degan savol qo'ymaydi jamiyatga. Umuman odamlarning ongidan, jamiyatdan bu savol o'chirib tashlandi. Umuman o'chirib tashlandi. Eng maraman degan katta yozuvchilarni ko'rdingizmi? Hech birida bu savol qo'ymaydi. To'g'ri bitta O'tkir Hoshimov asarida nega, nega degan savol bor. O'sha hayotni qiyinchiliklarni qo'yadi, nega, nega degan savollarni qo'yadi. Lekin haqiqiy olamshumul shoir, olamshumul yozuvchi, mutafakkir adibni bosh birinchi qo'yadigan savoli nega dunyo paydo bo'ldi degan savol bo'lishi kerak. O'sha savolga savolni qo'yib, u javob topish kerak unga. Aniq javobni topib, ana shu nuqtadan boshlab fikrlash boshlasa, insonni bu bo'shliqdagi, bu koinotdagi o'rnini biladi. O'zi nima o'zi inson qaysi nuqtada turibdi bu? Cheksiz koinotning insonning turgan koordinatalari. Qani o'zi u qaysi koordinatada turibdi o'zi? Shuni aniqlash kerak birinchi. O'zi Big Bang bo'lib ketdi, o'zi paydo bo'lib qoldi. Sahar o'zini o'zi bir ma'nosiz ravishda aylanib yuribdi. O'limdan keyin hayot yo'q, tamom, tugadi shu bilan. Odam o'z-o'zini yo'qolib ketdi degan narsa deb o'ylaydimi? Yo nima deb o'ylaydi? Buni aniqlab olish kerak bo'ladi. Shunaqa. Ana shuni aniqlagandan keyin hamma narsa oydinlashadi. Lekin hozirgi kecha kunduzdagi adabiyotimizda bu savol yo'q. Ayrimlarda bor. Ayrim yozuvchilarda harakat bor, lekin yetarlicha jasorat yo'q hali. O'zini yo aniq to'g'ri tushunchaki bo'lmagan, hali ham shakllanish jarayonida. Shuning uchun mana-man degan yozuvchini ko'ring, shoirning ijodini ko'ring, bir bu savolga aniq javob ko'rmaysiz. To'g'ri shoirlarda bor, masalan, Abdulla Oripovning ayrim she'rlarida, Erkin Vohidov, Tarauf Parfining she'rlarida bor. Lekin taqlidan, masalan, dunyoni Alloh yaratgan ekan degan nuqtaga kelib, masalan, taqlidan kelib bo'lmaydi bu narsaga ham. Kashf bilan kelish kerakda. Shu taqlidan kelganlar ham bilinib qoladi-da. Taqlidan kelganligini qayerdan bilasiz? Bitta she'rida aytadi, masalan,
Men Mino'da ko'rdim ikkita hoji bir-bir bilan urushib choy talashardi. Aslida ular choy emas, jahannam tubidan joy talashardi deydi masalan, shuna she'r yozadi. La'natlab bo'lsa ham, qarg'ab bo'lsa ham har namozda esladan uning nomi deb she'r yozadi masalan. Keyin shaytonni rosa Mino'da toshbo'ron qildik. Kesek bizani kutib o'tirgan ekan tayyorgohda deb she'r yozish mumkin masalan. Shunaqa zo'r narsalar yozish mumkin. Lekin undan keyingi she'rlar buni teskarisini aytib turadigan bo'lsa, endi demak u demak sobit tushuncha kelmabdi-da hali unda. Odam bitta gap aytsin. Avvalgi asar aytgan gapini keyingisi tasdiqlasin. Yoki avvalgi asarda to'g'ri, noto'g'ri gap aytib qo'ygan bo'lsa, keyingisi inkor qilsin, men noto'g'ri aytgan ekanman desin. Ya'ni o'zbek shoirlari adabiyotidagi g'oyalar, fikrlar, tushunchalarni tayin turug'i yo'q. Sodda qilib aytganda. Sodda qilib aytganda shu. Birinchi asarda aytgan gapni ikkinchi asarda rad qiladi, lekin nimaga rad qilayotganini aytmaydi. Aytib, yoki uchinchi asarda yana uni tasdiqlab ketaveradi. Bitta nuqtada turaylik birodarlar. Alisher Navoiyning asarini qarasangiz, bitta tizim bor, bitta g'oya bor. O'sha boshida 25 yoshda aytgan gapi 60 ga kirganda ham o'sha gapda turadi. O'sha e'tiqodni kutib turadi o'sha narsa. Yoki Gabriel Garsiya Markesni olaylik mana bitta buyuk yozuvchi. Men o'zim eng yaxshi ko'rgan adiblardan biri. Yolg'izlikning 100 yili degan asari bor. O'shanda bir er xotin bo'ladi. Qarindoshlar o'rtasida nikoh bo'lib qoladi-da. Ya'ni mumkin bo'lmagan taqiqlangan nikoh bo'ladi, ammasi uylanadi, xullas shunaqa bo'ladi. Natijada bir dumli bola tug'iladi. Keyin er xotin qochib ketadi. Makonda degan orolga boradi-da. Erini oti Avriliona Buendis, ayolini oti Ursula bo'ladi. O'sha yerda yashashadi ular. Makonda katta qishloqqa shaharga aylanib ketadi. 6 ta avlod yashaydi. Shu 6 ta avlod gunohkorlik hamma butun o'sha 6 ta avlodning hayotini bayon qilish asnosida Markes insoniyatning hayotini bayon qilib bergan. Ya'ni insoniyat qaysi hayot yashash mumkin bo'lsa, o'sha hammasini deyarli ko'rsatgan. Taqvodor yashash mumkin bo'lsa, uni ham ko'rsatgan. Fahshda yashash mumkin, uni ham ko'rsatgan. Xurofat bo'lsa, uni ham ko'rsatgan. Ilm fan uni ham ko'rsatgan. Siyosatni ham ko'rsatgan, diktaturani ham ko'rsatgan, qonxo'rlikni ham, urushni ham. Xullas insoniyatni hayoti qaysi jabhada qanday namoyon bo'lsa, o'shani ayovsiz shafqatsizlarcha namoyon qiladi. Lekin bir savol, insoniyat qachon najot topadi va qachon halokatga uchraydi degan savolni qo'yadi. Ana shu savol bor asarning tarkibida. Oxirida o'sha buzuqlik, zulm avj olib ketadi o'sha Makondadagi hayotda. Behad buzuqlik, zulm avj olib ketadi. Hatto bir savol osmondan gullar ham yog'adi, juda ko'p yomg'ir yog'adi, ya'ni ajoyib tasvirlar bor. Oxirida nima bo'ladi? O'zini xolasiga uylanadi. Xolasiga uylangandan keyin bitta chaqaloq tug'iladi, yana dumi, dumli chaqaloq tug'iladi. Endi xolasiga uylanish demak mumkin emas. Shariatda mumkin emas. Ya'ni ilohiy qonunda mumkin emas. Injilda ham mumkin emas ekan, o'sha Injil g'oyasi asosida yozilgan aslida bu. Chunki Ursula bilan Aurelina bu endi o'zi kim edi bular? Ikkala odam ato bilan Mamaxoning prototip qilib olingan ular. Ya'ni o'shalar, ya'ni Makondaga tushib qoldi, gunohkorligi uchun jamiyatdan quvildi bular. Jannatdan gunohkorligi uchun quvilgani kabi bular ham quvilib Makondaga tushadi. Va gunohkorligi uchun insoniyatga qiyomat sodir bo'lgani kabi bularni avlodidan ham, ya'ni bu Aurelina bilan Ursulaning avlodlarini ichida ham gunohkorlik sabablik keyin nima bo'ladi? Aynan taqiqlangan nikoh sabablik qiyomat qoyim sodir bo'ladi. Butun Makonda suv ostida qolib ketadi. Endi eng qizig'i bashorat kitobi bo'ladi u yerda. Go'yoki Lavhul Mahfuzga ishora. Bashorat kitobini o'qisa, bu avlodning avvalini daraxtga bog'lab qo'yishadi, oxirini chumollar yeb ketadi degan yozuv bo'lgan bo'ladi. O'sha chumollar yeb ketishi dumli bolani chumollar sudrab ketadi, yeb ketadi. Bu avlodni avvali kim edi? U eng katta Avriliona edi. O'shani olib daraxtga bog'lab qo'yishadi. Nimaga daraxtga bog'lab qo'yishadi? Chunki odam ato olib kelgan tavhid, odam ato olib kelgan haqiqatga keyingi avlod qarshi chiqdi. Go'yoki odam atoning eng kuchli g'oyasini keyingi avlod tark etdi, isyon qildi. Go'yoki odam atoni bog'lab qo'ydi. Ya'ni shu ma'noda Avriliona bog'lab qo'ydi. Ursula katta ona degan nom bilan keladi u yerda, katta ona deydi. Havo obrazi aslida bu. Va o'sha Ursulani ham gaplari hech kim quloq solmaydi. Ya'ni mana shu ma'noda insoniyat o'zining avvalidagi ishlarga nazar solmasligi, o'zini keyin nafsiga ergashib ketish oqibatida shunaqa halokatga uchrashini Markes yolg'izlikning 100 yili degan asarida bayon qilib berdi. Bu juda katta asar, bu juda katta haqiqatlar bayon qilingan. Garchi Injil g'oyasiga asoslangan bo'lsa-da,
İncil g'oyasi buni bo'r turibdi. Ya'ni bunda ham asosiy masala insoniyat nimaga keldi, nima uchun yashaydi, qanday hayot kechirish kerak degan masal. Masala turibdi bu yerda. Lekin endi savol, o'zbek adabiyotida qaysi yozuvchi shu masalani qo'ydi o'zining asariga? Qo'ya olmaydi ham. Nega qo'ya olmaydi? Ha, buni uchun o'qish kerak, izlanish kerak. Ozgina bu qobiqlarni yorib chiqish kerak. Yo'qlikka ko'nish kerak, yo'qchilikka ko'nish kerak, erkin bo'lish kerak, hur bo'lish kerak. Fikratini bo'yib qo'ymaslik kerak qandaydir narsalar bilan. Mahalla bay ishlash tizimi, yangi O'zbekiston strategiyasi degan yoki shafqatli elda nimadan shiddatlar olgan, shiddatli bir narsadan shiddatlar olgan degan she'rlar yozmas kerak bunaqa narsalarni. Ammo unda odam tepaga chiqish kerak, qarash kerak, nima bo'lyapti o'zi olamda? Hamma o'tkinchi. Butun zamonni qamrab olib fikrlash kerak adabiyot vakili. Uni aytgan gapi bugunni dardini aytsin. Bugungi dardim bilan o'tmishni ham kelajakni ham nazarda tutsin. Shuning uchun qaysi davrga borsangiz, hamma davrda adabiyotda dozlar muammoni topasiz. Alisher Navoiy o'sha nuqtadan turgan odam edi. U mana endi o'tirib, qo'liga qalamni olib, bir asar yozay. Bu bir klassik asar bo'lib qolsin, mumtoz asar bo'lib qolsin deb o'ylamaydi u, yo shoir, yozuvchi. Uni mushohada olami shu qadar keng bo'ladiki, bu u faqat shoir, yozuvchi emas bu. U rassom bo'lsa ham tasviriy san'at ustasi, mo'y qalam ustasi bo'ladimi? Ya'ni san'atni qaysi vakili bo'lishdan qat'i nazar, butun insoniyat fojiyasini butun borlig'i bilan his qiladi. Va ana o'sha borlig'i bilan hisgandan keyin o'sha dard ichidan uni isyon qilib keladi, o'sha dard. O'sha dardni beixtiyor qalamga oladi, ya'ni qog'ozga tushiradi. Ana shu demak haqiqiy san'atkorlik bo'ladi. Va buning uchun his qilish kerak insoniyatni va buni eng asosiy o'zidan kechish kerak. O'zidan kecha olish kerak odam. O'zining kechish nima degani? Bu o'zini xavfsizligidan ham kechish kerak degani. Jonidan kechish kerak degani bo'ladi. Kerak bo'lsa oilasini xavfsizligidan ham voz kechib, haqiqatlarni bayon qilish kerak degani bo'ladi bu. Mana shu narsani yozsam, mana sabanga bir balo ofat kelib qoladi, gap tegib qoladi. Kattalarga yoqmasagan bu gap degan o'yi miyasiga joylab olib turib, o'zi bir joyda chiyilib qo'yadi-da keyin, mana shunday bir asar yozgan edim, menga mana bunday malomatlar bo'ldi, maqtan yuratdim. Bu bir tinga qimmat gaplari bular. Sen o'zingni bag'ishlab yubor haqiqatga. Ana undan keyin ko'raylik seni. Qani kim seni klassik deb, mumtoz deb kim tan olmaydi? Hamma tan oladi. Arzimagan bir kichkina muammoni ko'tarib olib bo'lmaydi unaqa yurish kerak. Adabiyot siyosiy, ijtimoiy muammolardan kattaroq narsa bu. Adabiyot bir zamondan kattaroq bo'lgan narsa bu, hozirgi zamonda. U adabiyot butun insoniyatni dardini ibtidodan intihogacha bo'lgan dardini qamrab oladigan. Kerak bo'lsa keyingi olam, ya'ni o'limdan keyingi hayotni ham dardini qamrab oladigan kuch bu adabiyot. Abdulla Qahhor adabiyot atomdan kuchlik, lekin uning kuchini o'tin yorishga sarflamaslik kerak degan, lekin o'zi o'tin yorishga sarflagan. Atomdan kuchli ekanligi to'g'ri fahmlangan. Lekin o'zi o'tindan yorishdan ham arzimagan ishga sarflagan. Ya'ni kommunistik g'oyalarni targ'ib qilishga bag'ishlangan. Bunaqa bu o'tkinchi turuqsiz g'oyalar emas, hali umuminsoniy olam shumul, voy aytganimizdek, katta g'oyalarni adabiyot qamrab olish kerak. Alisher Navoiyda ana shu narsa hamma mezonlari bor. Hamma mezonlari bor mana shu narsa. Shuning uchun shoir, yozuvchilar o'zini bir bilib olsin. Arzimagan narsani yozib qo'yib turib, biz qahramonlik qildik. Yo, bu yo degan narsalarni yig'ishtirish kerak edi. Kattaroq bir fikrlash kerak. Shu mezonlarni qo'ysa, dunyo adabiyotida ham biz ko'zimizga surib yurgan asarlarni aksariyati arzon bo'lib chiqadi. Kim adabiyot degani faqat aliy g'oya, aqllilik emas bu faqat. Bu badiiyati go'zal bo'lish kerak. Chunki odam ichiga dardi to'lib ketgan paytda shunday gaplarni aytadiki, eshitgan odam larzaga soladi. Go'zal shaklda aytadi-da. Bu nimaga o'xshaydi deydi. Ya'ni Ulug'bek Hamdamni bitta nimasi bor. O'xshatishi bor. Tashqarida havo sovuq bo'lsa, ichkarida issiq bo'lsa, oynadagi naqshlar, ayoz solgan naqshlar go'zal bo'ladi deydi. Ya'ni shunday. Ya'ni juda kuchlik insonning ichidagi haliga dard kuchli bo'lsa, haqiqatga bo'lgan intilish kuchli bo'lsa, bu olam yolg'onchilikdan iborat. Hech qachon jamiyat haqiqatni aytmaydi, bilib qo'ying bu narsani. Jamiyat hech qachon haqiqat qaror topmaydi, insoniyat hech qachon haqiqatni qabul qilmaydi ommatan. Faqat haqiqat ustol kishi aytadi, shuni jabrini tortadi, keyin o'lib ketadi. Ana shunda uni ichidagi haqiqat sig'maydi, uni xalok qiladi.
tashqaridagi yolg'on bilan to'qnashgan paytda o'rtadagi to'qnashuv nuqtasida go'zal san'at asarlari yaratiladi. Ammo o'zi yaratilmaydi. Haqiqatni aytish hech qachon xavfsiz kechmaydi. Ha deb xursand bo'lib baland ovozda minbarlarda aytilmaydi haqiqat. Aytgandan keyin jonni tikib qo'yib o'limga rozi bo'ladi. Men o'ldim, mana bo'ldi. O'likman men dedi, keyin haqiqat aytadi. Bo'z yana o'lishga to'g'ri keladi. Haqiqat nimasi izhori shuni talab qiladi. Navoiy hazratlarining asarlarida ham ana shunday haqiqatlar aytilgan. Shu, xo'p, demak, suhbatimiz, ya'ni biroz sharhlarimiz mavzuga aloqador bo'lgan, mavzuga yaqin bo'lgan, mavzudan uzoq bo'lgan gaplarimiz biroz so'zildi. Endi Hazrat Navoiy nima deyapti o'zi? Yon bir o'qilganda. Ey senga mabda'da abaddek azal, zoti qadiming abadi lam yazal. Ya'ni bu olamlarni yaratgan zotga murojaat. Ey senga mabda'da abaddek azal. Mabda degani nima degani? Mabda. Boshlanish degani. Mabda'da ya'ni senga boshlanishda abaddek azal. Abadiylik nima degani? Abadi. Azalilik nima degani? Abadiylik deb oxiri yo'lni aytadi, ya'ni tugashi yo'q narsani. Azalilik deb boshlanish yo'qligini aytadi. Sening boshlanishing xuddi abadiylik kabi azaldir, ya'ni tugashing bo'lmagani kabi seni boshlanishing ham yo'qdir. Faqat buni ifodasiga qarang. Ey senga mabda'da abaddek azal. Zoti qadiming abadi lam yazal. Seni qadim zoting abadul abad boshlanish yo'qdir. Ya'ni boshlanishi mumkin emas bo'lish. Hatto bu baytni bir sharhlash ham imkoni yo'q, uni faqat tushunish kerak. Ey senga mabda'da abaddek azal, zoti qadiming abadi lam yazal. Yana mana bu yerda zoti qadiming deyapti. Aqida kitoblarini o'qiydigan bo'lsangiz, aynan qadim sifat keladi. Qadimun dedi-ku. Qadimun la yafna dedi-ku, to'g'rimi? Qadimun la yafna, ya'ni foniyligi bo'lmagan qadimdir. U zotning qadimdir, ya'ni zoti qadimdir, ya'ni Rob azza va jallani olamlarni yaratgan zot qadimdir. Boqiydir, al-qadim. Boshlanish yo'q uni. Ya fano yo'q unga. La yafna. Uning fanosi yo'q. Xuddi shu fikr, ya'ni shu aqida. Ey senga mabda'da abaddek azal, zoti qadiming abadi lam yazal. Ya'ni olamlarni yaratgan zotni boshlanishi bo'lishi mumkin emas. U o'z-o'zidan mavjud u. Qanaqa mavjud? Zotining xususiyati qanaqa? Nima uchun degan savol bermaydi. Agar shunaqa savol berilsa, bordi-yu. Shuni javob bo'lsa, u qusur bu, nuqson bu. Siz aqlingiz yetadigan bo'lsa, o'zingiz yaratgan zotga aqlingiz yetadigan bo'lsa, u nuqson, nuqson u. Demak, u siz yaratmagan bo'lib chiqadi. Yetmasligi o'ta tabiiy bo'ladi. Masalan, bir butparast bir butni yasadi. Shu but hech zamonda o'zining sohibini, ya'ni butkarning, ya'ni buttaroshni, haykaltaroshni tushunadimi shu but? Mana to'la adiblar xiyobon haykal o'yibdi-ku. Haykal hisob qo'ygan masalan Qodiriylarni boshqa haykallarni bor so'rang. Sen o'zingni haykaltaroshingni tushunasanmi? Tushunmaydi, gapirolmaydi ham. Qanday qilib gapirsin? Inson ham xuddi shunday. O'zini yaratgan zotni qanday qilib tushunsin? Qanday qilib zotini bilsin, xususiyatini bilsin? Bila olmaydi hech qachon. Ne bo'lib avvalda bidoyat senga? Ne kelib oxirida nihoyat senga? Avvalda seni bidoyating yo'q, boshlanishing yo'q. Seni oxiri nihoyating yo'q. Avval o'zing, oxir o'zing, mobayn o'zing. Avval o'zing, oxiri mobayn o'zing, barchaga xoliq, borig'i ayn o'zing. Avval o'zingsan, boshlanish. Oxir ham o'zingsan. Al-avvalu huwa Alloh, val-akhiru Alloh, val-akhiru huwa Alloh. Mobayn o'zing va bu kecha bu hozirgi o'tayotgan davrni ham o'zing qamrab olguchisan. Hamma narsani o'zing qamrab, hamma narsani nazorat qilib, idora qilib turguchisan. Barcha xoliq, borig'i ayn o'zing. Hamma narsani yaratuvchi o'zingsan va hamma narsani bulog'i o'zingsan. Ya'niki nima uchun bulog'? Ya'ni qaysi ma'noda? Sen borliging uchun paydo bo'lgan hamma narsa. Sen bo'lmasang paydo bo'lmasdi. Demak, sen borsan. Shuning uchun bo'lgan hamma narsa. Ana mana shu 3 ta bayt bilan olamlarni yaratgan zotning sifatlari bayon qilindi. Andaki bor yerda nihon bu jahon. Mana shunday bir paytdiki, andaki bor yerda nihon bu jahon. Bu jahon nihon edi. Bu jahon mana shu koinot, mana shu yaratiqlarni hammasi nihon, yashirin edi. Balki nihon dog'i jahondek nihon. Ya'ni
bu juda katta endi bir ajoyib tasvir, balki nihon dog'i jahondek nihon. Balki yo'qlikni o'zi ham yo'qlikda edi. Shunday bir fursat edi, hali bu jahon nihon, ya'ni pinhoni edi, yashirinidi. Eng qizig'i shu yo'qlikni o'zi ham yashirinlikda edi, ya'ni yo'qlikni o'zi ham yo'q edi. Hatto yo'qlik ham yaratilmagan edi. Sen o'zing bor eding faqat. Yo'qlik ham yaratilmaganligini fikratga keltirib ko'ring, tafakkurga keltirib ko'ring. Hech narsa yo'q edi, faqat o'zing bor eding. Xo'p, u qandoq edi? Ne sochi bon kun yuzi bargi suman. Suman degani bu gul nomi, yosuman. Sumanning yosuman degani yasuman deydi, yasmin deydi, suman deydi. Hammasi bitta bu narsa. Mana shu kunni yuzi, mana bu osmondagi quyosh kun yuzi o'zidan demak oq gullarini, suman gullarini hali sochmagan edi. Ne kechaning turrasi mushki xotan. Kecha bu turra degani endi bu peshanaga bog'lanadigan demak matoni turra deydi. Durra aslida mana bizda durra deydi, navoiy turra deb yozadi. Mushki xotan, xotan mushki, ya'ni u xotan degan joy bor. Bilasiz, Uyg'uristonda. U yerda kiyiklar bor. Kiyiklarni ushlab olib, so'yib, uni haligi kindigidan, erkak kiyikning kindigidan nima olinadi? Erkak kiyikning kindigidan mushkambar olinadi. Mushk endi qora bo'ladi mushk. Mushk olinadi. Ya'ni kechani turrasi o'zidan xotan mushkini hali sochmagan edi. Ya'ni kechani turrasi hali o'zidan xota o'sha xushbo'y hidlarni sochmagan edi. Ne sochibon, ne ochibon ko'kda shafaq lolalar. Mana bu ko'kda osmonda. Hali shafaq lolalarni ochmagan edi. Shafaq quyosh botayotgan payt shafaq deymiz. O'sha yerda qip qizil bo'lib turadi. O'sha lolaga o'xshaydi. Mana bu ko'kda yashil osmonda hali lolalar ochilmagan edi. Ne yog'i ban, ne yog'i banjumdan anga jolalar. Endi shafaq lolalari ochilmagan va unga yulduzlardan hali yomg'irlar yog'magan edi. Shom tushgandan keyin quyosh botganda asrdan keyin quyosh botish arafasida qarasangiz, mana shu g'arb tomon g'urub alvon tusga kiradi. Go'yoki g'urubda lolalar ochildi. Endi bu lolalarga yulduzlardan yomg'irlar yog'di. Ha? Hali u narsalar ham hali bo'lmagan edi. Ne yer, ne yeru ne yer yuzida bir kishi. Na yer bor edi. Na yerni yuzida bir kishi ham yo'q edi hali. Ne ko'ku ne g'ayristam harishi. Hali bu ko'k falak yo'q edi, osmon yo'q edi. Bu falakki istamdan boshqa ishi bo'lmagan falak. Ya'ni falakning ishi nima? Faqat istam yetkazish. O'sha ham yo'q edi hali. Bezon. Hech narsa yo'q edi hali. Husnoti hangoma furuz olmayin. Husnni olovi hangoma furuz bo'lmadi. Ya'ni hali hamma yog'i kuydirib yoritmadi husnni olovi. Ishq eliga moyayi so'z olmayin. Hali bu husn o'ti ishq elini kuydiradigan bo'lmadi. Ishq elini husn kuydirdi chunki. Yorumayin sham ila koshonayi. Hali mana bu koshonalar shamlar bilan yorishmagan edi. Kuymay, kuyma ya'ni ishqida parvonayi. Sham yorishgandan keyin uning atrofida parvona ham oshiq bo'lib o'zini kuydirmagan edi. Jilvayi noz aylanmay gul hanuz. Bu gul hanuz o'zini jilvasini ko'rsatmadi. Gul hali nozlanmadi. Zamzama chekmay anga bulbul hanuz. Va gul o'zini ko'rsatmadi-yu, hali bulbul ham unga o'zini zamzamasini oshiqligini izhor qilgani yo'q edi. Demakki nargis ko'zi masti xarob. Balki nargisning ko'zi. Nargis degan gulni bilasizmi? Ko'rganmisizlar? Nargis degan gulni men rasmini ko'rganman. Nargis degan gul shundoq bo'ladi, o'zi u ko'zga o'xshaydi, ko'zga. Ko'zga o'xshaydi, bunday qarasangiz xuddi bir ko'z sizga qarab turgandek bo'ladi, shu nargis guli. Shuning uchun bu nargisni doim ko'z deyishadi. Qani olib kelinglarchi menga qahvani. Olib keling. Endi bu nargisni shuning uchun ko'zga o'xshatishadi. Qo'lim to'ltiraveraman shekilli, hali yer kelmaydi o'xshaydi. Olib kelavering. Yozursin. Rahmat.
Al ketin. Hop. Nargis hali demak ko'z yoshlashini aytdik-a va endi bu ko'z qizig'i shundaki sarg'aygan ko'z yoshlaydi-da. O'sha dumaloq ortasi qorasi bo'ladi, qora qichqa o'xshagan. Qora bo'ladi, qoraning tarafi sarg'i bo'ladi. Keyin o'zi gulib ochilib turadi. Bunday qarasangiz ko'z yoshlaydi. Go'yoki mast ko'zga o'xshaydi. Shuning uchun aytadiki, demakki nargis ko'zi masti xarob, balki adam gulishanida masti xarob. Bu xarob mast qilgan, ya'ni insonni xarob qiladigan darajada mast boquvchi nargis ko'zi ham yo'qlik gulishanida mast uyqu deydi. Ya'ni hal uxlab yotuvdi. Xum boshi mug' dairida ochilmaydi. Endi xum xumni bilasiz, shakli shunaqa. Endi u xumni ichida asosiy o'sha qadim zamonlarda hozir ham bilmayman endi. Dair degan narsa bor, dair. Dair bu majusiylarning ibodatxonasini dair deydi. Majusiylar ibodatxonasi dair. Endi majusiylar o'zi bular nimaga sig'ingan? Bular Allohga sig'ingan. Allohga sig'inadigan din ahlini majusiylar deydi. U majusiylarning ibodatxonasi kechayu kunduz olov yonib turgan. Shuning uchun otashparast ham deydi bularni. Endi bularni ham o'ziga yarasha ibodatlari bor. Shu ibodatlardan biri may ichish. May ichib obdan mast bo'lib yotadi dumalib, shu ibodat ular uchun. Endi shuning uchun may tayyorlashga ham alohida e'tibor beradi. Uzumni olib, uni yaxshilab suvini chiqarib, katta xumga soladi uni. Xumlarni to'ldiradi-da, keyin uni ustini yopib qo'yadi. Yopib, o'sha o'zlarining dair degan ibodatxonasini yertolalarga qo'y xumlarni qo'yib qo'yishadi. Endi xumni ichida may turaveradi, turaveradi. Yillar o'tgani sayin u qaynaydi keyin. Qaynab yil o'tgan sayin may kuchay bo'lib ketaveradi, tiniq bo'lib boraveradi va uni quyqalari may tubiga cho'kib, usti tiniq bo'lib qolaveradi. Endi shunchalik kuchli may bo'ladiki, uni ichki odam dumalaydi, ya'ni oyog'idan ketadi. Ana. U shu endi. Nimaga shuncha tafsilotda aytayapmiz? Chunki xum boshi mug' dairida ochilmaydi. Endi hali mug' degan odam bo'ladi, mug'. Mug' degani bu o'zi bu o'sha dairning shayxi. O'sha dair, ya'ni otash parastlarning ibodatxonasidagi diniy ruhoniy mug' deyiladi. Uning asosiy vazifasi nima desa, shu may bilan mashg'ul bo'lish. May tayyorlaydi, may tayyor bo'lgandan keyin olib chiqib turib qo'yadi. Olovga sig'inayotganlarga u mayni quyib beradi, ular ichadi buni. Ana. Endi mana shu mug' demak o'sha qari chol. Endi mug'bacha degani ham bo'ladi. Endi mug'lar haligi qari chollar may quyib beradigan chollar o'zlariga o'rindosh shogird tayyorlash kerak bo'ladi. Shogirdlarga bir yosh yigitlarni olib kelib, shogird qilib may tayyorlash sirlarini o'rgatadi. May tayyor bo'lgandan keyin haligi ko'zaga u xumdan mayni quyadi-da, olib chiqib ibodat qilayotgan otashparastlarga tarqatdi deydi. Keyin u chiqadi-da, o'sha otashparastlar olovda atrofida sig'inayotgan paytda borib hammasiga may tarqatadi. Ular uni ichadi-da, mast bo'lib, ana endi biz olov o'zimizni xudoyimizga yaqin bo'ldik deb mast bo'lib yotadi. Mana shu bularni shu ibodatining shakli shu. Endi Navoiy aytayaptiki, xum boshi mug' dairida ochilmaydi. Hali bu xumlar mug'ni, ya'ni dairida, mana shu dairlarda hali ochilmagan edi. Ahli vara xirqa garov qilmaydi. Varo ahli, vara ahli, ya'ni zuhd ahli o'zini xirqasini garovga berib, may manga quyib ber demagan edi hali. Qandoq bo'ldi? Islomga qarshi-ku bu narsa. Zohiran. Endi buni alohida o'zini nimalari bor, tafsiloti bor, shu o'rni aytib ketaman bu narsani. Musulmon odam islomga kirdi, dinga kirdi. Ya'ni qanday endi musulmon bir odam 5 vaqt ibodatlarni qilib yuribdi. Taqliddan iborat. Faqat taqlid qiladi. Shu imom namoz o'qiyapti, imom go'sha namoz o'qisa bo'ldi, lekin mohiyatga yetib bormaydi u. Hali qalbida Robbisini tanigani yo'q. Uni bu qilib yurgan qilig'i bu qilib yurgan ibodatlar hamma soxtalik deyiladi. Ya'ni musulmon tili bilan dilida bor deb iqror bo'lamiz, lekin hali u soxta nimaga taqlid qilyapti? Hali mohiyatga yetib borgani yo'q. Shuning uchun jaholati ham bo'ladi unda. Jahol ham bo'ladi, mutaassib ham bo'ladi hali. Endi asl Allohni ma'rifatiga yetib borgan odam u go'yoki mast. Mastligini nima uchun mast? Chunki u ma'rifatdan mast. Butun dunyoning hikmatini o'zini basirat ko'zi bilan qarayapti.
qilayotgan har bir ibodati uning uchun muhabbat izhoriga aylangan. O'zini Robbisiga ibodatsiz tasavvur qila olmaydi. U dunyoning ichida mana shu odamlar bilan aloqada bo'lib, munosabatda bo'lib yursa ham, uni qalbiga dunyo kira olmaydi. Ya'ni shu darajaga yetgan odam bo'ladi. Mana shu odamni ma'rifat sohibi, orif odam deyiladi. Endi hali taqlid darajasida yurgan ahli vara, ya'ni o'zini tiyib, nafsini tiyib, degan xayoliga buzuqlik kelib qolaveradi. Xayoliga gunoh xayollar, gunoh ishlarni gohida qilib yuraveradi, lekin ahli vara hamma ko'rib bu juda bir zohid odam ekan deydi. Lekin bugun Alloh taolo unga bir ishq berganida, o'zining demak sirini ber, ya'ni kashfini berganida, sir kashfini berganida u xuddiki o'sha boyagi dayr ibodatxonaga borib, may ichib esini yo'qotgan odamga o'xshab qoladi. Ya'ni ishqning asl mohiyatini, yaratilishning asl mohiyatini anglaganda. Va mana shu ishqni xohlab, u bemalol mana shu ishq qoshida o'zini hammaga ko'z-ko'z qilib yurgan xirqasini ham yechib beradida, endi menga may qo'yib ber degan odam bo'shab qoladi. Ishiba bila mug'bachay may furush, zuhdilini aylamayin durdinush. Va mana shu mug'bachay may furush, ya'ni may qo'yib beruvchi mug'bacha, ya'ni bu ham o'sha orif zotlar, valiylar ishiba qilib, ya'ni hali hikmatlarini ko'rsatmasdan ko'rsatmagan edi. Zuhd eli esa mana shu mayni tagidagi quyqasini ham menga quyib ber, ichaman, durdinush bo'laman deb hali o'zini harob qilmagan edi. Buni mana bundoq yana bir soddaroq qilib tushuntiraylik. Bir insonni qalbiga ozgina Alloh taolo kashf berdi, lekin bu kashf ikki xil yo'l bilan sodir bo'ladi. Birinchisi bir ilohiy turtki orqali sodir bo'ladi. Buni vorid deydi. Vorid orqali sodir bo'ladi. Ya'ni hayotda bir kasallik, bir ofat, shunga o'xshagan bir nimadir kutilmagan voqea bo'ladi, birdan o'ziga ma'rifatni kashf etib, soxtaliklardan, o'zini riyokorligidan qutuladi. Allohga oshiq bo'ladi. Ikkinchisi bir ustozga ergashadi. Ustozni bir ma'rifati bilan, ustozning sabog'i bilan shu kashfga erishadi. Lekin endi ustozni ham unga birdan hamma narsani ochib yubormaydi-da, o'ziga tashlaydi. O'zi kashf qilish uchun uni qiyinchilikka, ya'ni sinovlarga duchor qiladi. Ana shu go'yoki uning ishva qilishiga o'xshaydi. İltimos menga hikmatlarni anglatni o'zing angla deydi. O'zini olib qochadi va hokazo qiladi. Go'yoki bu mug'bachaning ishvasiga o'xshaydi go'yoki. Ya'ni u shu qadar oshiq bo'lib, menga o'rgating sirni, menga ta'lim bering deb emaklab, o'zini xor qilib ustoz orqasidan yugurib yuradi. Ustoz esa sen hal tayyor bo'lmading deydi, go'yoki ishva qiladi, go'yoki unga o'rgatmaydi bu narsalarni. Keyin o'zi qiynalib bir maqomga yetadi va o'shanda unga kashf bo'ladi. Endi bu narsalar nihoyatda xos sirlar bo'lar. Bu narsaga hamma ham erishavermaydi. Bu narsani mohiyat anglab yetavermaydi. Lekin bu ayni islom, ayni payg'ambar zot kelgan din, aqida, e'tiqodni mohiyatdagi narsalar shu. O'sha payg'ambarning atrofidagi hamma shu maqomga erishgan edi. Ya'ni o'sha sirni anglab yetgan uchun jonini berishga tayyor edi payg'ambarga. Shu oshiq bo'lgani uchun payg'ambarga ota-onasini ham qurbon qilib yuborsa qilib yuborardiki, lekin payg'ambarning yo'lidan qaytmasdi. Mana o'sha oshiqlik edi. Ya'ni o'shunaqa darajadagi hali oshiqliklar bo'lmaganida hamma narsa demak nima deydi, hali zulmatda edi. Hamma narsa yashirin holatda edi. Ko'rguzib oromu sukun bahri zot. Zot bahri sukun va orom ko'rguzib mavji ayon aylamayin mumkinot. Hali mumkinotlar mavj etmagan edi. Endi shu yerda bahri zot degan kalima kelyapti. Masalan, shaxsan men uchun bahri zot kalimasini tadqiq qilish juda qiziq bo'lgan. Bu narsani uzoq tadqiq qildim. Hali bu narsani aytishim kerak, baralla bemalol ayta olaman. Navoiy asarlarini tadqiqida o'zbek Navoiy shunosligida hali Navoiy Bahrizot deganda nimani nazarda tutgan degan savol hali qo'yilmagan. Aylanib o'tiladi yoki bir tusmol gaplar aytiladi. Umuman Bahrizot degan jumlani hali tadqiqi yo'q. Lekin bu narsani tadqiq qilish kerak, bu narsani bilmasa Navoiyning g'oyasini biz bila olmaymiz. Zot Bahri degan nima degani? Navoiy aytadiki, bu koinot mana bu yaratiqlarni inson ko'z oldiga keltirish kerak, zehniga keltirish kerakki, nima uchun? Robbisini azamati oldida, jaloliyatini oldida bu yaratiqlarning ahamiyati qanchalik? Masalan, biz uchun kiyimda ahamiyati qanchalik? Kiyim bo'lmasa sovqatib qolamiz, avratimiz ochilib qoladi, sharmanda bo'lamiz. Suvning ahamiyati qanchalik? Suv bo'lmasa chanqaymiz, suvga muhtojmiz, shu arzimaga suvga muhtojmiz. Issiqlikka, haroratga muhtojmiz, sovuqlikka ham muhtojmiz. Ya'ni hamma narsaga biz muhtojmiz. O'zimiz biron narsa uy quramiz, uyni biz qurdik. Lekin shu uyga o'zimiz qurgan narsaga muhtojimiz. Ammo Rob azza va jalla olamlarni yaratgan zot, o'zi yaratgan koinotga nisbatan qanday munosabatda? Yoki koinotni Robbining olamlarni yaratgan zot oldidagi ahamiyati qanchalik? Shu savolni Navoiy qo'yadi.
Şunu bilib olaylik dedi, bir musulman sifatida dedi. O'zimiz Robbimiz oldiga bir ahamiyatimiz dedi. Buni tushuntirib aytadiki, sen bir dengizni tasavvur qilgin dedi. Lisan tayyor degan dostonda. Dengizni tasavvur qil dedi. Cheksiz bir dengiz dedi. Amiq dedi. Amiq, ya'ni chuqur bir dengiz dedi. Bu dengizda dedi shu qadar kattaki dedi. Mana shu koinotdan million million koinot shu dengiz ichiga tushsa yo'q ketadi dedi. Shunaqa darajada katta dengiz. Tasavvur qilib ko'rsa bo'ladimi? Koinot deqaq, mana shu koinotdan 1000 ta million ta dengiz hali koinot yutoradigan darajada katta dengiz tasavvur qilib ko'rgin dedi. Ana endi dedi, sen endi tasavvur orqaga qaytamiz yana. Orqaga qaytamiz. Koinotni boshlanishidan odam ata odam boshlab payg'ambarimizcha bo'lgan hamma payg'ambarlarni tasavvur qil dedi. Rasul akmal dedi. Mursal dedi hammasi dedi. Vali akmal, valilarni tasavvur qilgin dedi. Sultonlar, xoqonlar, butun yer yuzini mana shu qabzasida changallar tutib yurgan hammani tasavvur qilgin dedi. Endi koinot tasavvur qilgandan keyin ikkita olamni ham tasavvur qilur dedi. Jannatni ham, jahannamni ham, farishtalarni ham tasavvur qilgin dedi. Va dengizni tasavvur qil dedi. Bir shunchaki zehninga keltirgin dedi. Endi dengizga mundoq qarab tursangiz to'lqinlanib turadi. Bir to'lqin keladi, bir to'lqin qaytadi. Shunda dengizga qarab turib shu nima deb o'ylaysan? To'lqinlar abadiymi dedi. Abadiy emas, to'lqin bitta keladi, bitta ketadi dedi. Alloh taoloning oldida koinot ham xuddiki dengizni ustida paydo bo'ladigan bitta to'lqinga o'xshaydi xolos dedi. Bitta jimirlash, dengizni ustida bitta jimirlash qanday bo'lsa, koinotning Allohning zoti oldidagi muqoyasa qilib tasavvur qilsak, holat xuddi shunday dedi. U dengiz abadul abad turaveradi dedi. Koinot dedi bir jimirlab bundoq paydo bo'lib dengiz ustida to'lqin qanday paydo bo'lib, qanday yo'qib ketsa, xuddi shunday ahamiyatsizdir Allohning oldida dedi. Zehinga keldim. Ya'ni olamlarni yaratgan zot azza va jallaning oliyligi shunday, jabaroti shunday, jaloliyati shunday deydi. Shuning uchun sen o'ylamagin. Alloh taolo seni hamdinga, seni maqtovinga muhtoj deb. U muhtoj emas u. Lutf qildi shunchaki, lutf qilib yaratdi xolos bu koinotni. Lutf qilib yaratdi. Unga kerak emas aslida koinot. Lutf qilib yaratdi xolos. Mana shuni tushungin deydi. Mana. Shuning uchun mana shuni aytayapti. Ko'rguzib oromi sukun bahrizot. Ya'ni zot dengizi hali orom dedi, hali sukun dedi. To'lqin urmagan edi. Mavji ayon aylamay mumkinot dedi. Hali mumkinotlar hali o'zini mavjini ko'rsatmagan edi. Sen eding-u bas yana mavjud yo'q dedi. Ya'ni ey Robbim, faqat sen bor eding. Boshqa hech narsa mavjud emas edi. Jilva qilib o'zinga o'z husni yo'q. Seni husning o'zingga o'zing jilva qilib turardi. Alloh taoloning husni jamoli o'ziga o'zi husn qilardi. Mazhar olib husninga mir'ot g'ayb. G'ayb ko'zgusi sening husningni mir'oti edi. Ya'ni ko'zgusi edi. Seni husning faqat g'aybga ma'lum edi. Hech qanday bir undan tashqaridagi narsa emas. Jilva qilib anda xayolot g'ayb va g'ayb xayoloti, ya'ni o'sha g'ayb olami u ko'zguda jilva qilib turadi. Ya'ni hech narsa yo'q edi, faqat sen bording, seni zoting, seni vujuding bor edi. O'zingni husningni o'zing ko'rarding, boshqa hech narsa ko'rmas edi. Nozir nozir o'zing erding-u manzur o'zing. Nozir ya'ni qarayotgan ham o'zing eding, o'zingni o'zing ko'rib turgan eding. Ishqinga xush, husniga mag'rur o'zing. Sen o'zingni ishqing bilan, o'zingga bo'lgan sevging bilan o'zing xush eding. O'zing xursand eding, ya'ni o'zing mamnun eding, o'zing rozi eding deydi. Endi bu insoniy bizni o'zimizni roziligimiz, bizni xursandchiligimizga o'xshagan xursandchilik emas bu. Ya'ni Allohning o'ziga xos bo'lgan bir holat bu. Bu nima, yana sal chuqurroq bu tadqiq, ya'ni vojibi bizzat deydi. Ya'ni zotning vojib bo'lishi yoki hamdan yoki muhamidi bizzot erur. Ya'ni Allohga hamd bo'lsin, unga hamd aytib turilishi o'zini zoti bilan vojib degan qoida bu. Ya'ni Alloh bor ekan, Allohning zoti vujudi bor ekan, maqtov o'z-o'zidan unga aytib turiladi. Chunki u o'zini yaxshi ko'radi. Chunki Alloh taolo o'ziga o'zi yaxshi ko'radi. U kibriyo zot. Ya'ni u faqat o'ziga o'zi maqtashga, o'zini maqtashga haqli bo'lgan zot. Va boshqalardan maqtov talab qilishga haqli bo'lgan zot. Boshqalarga ne'mat berib qo'yib turib, ne'matini minnat qiladigan zot. Butun olamni faqat o'ziga taslim bo'lishini talab qiladigan yakka yagona zot Alloh. Hech kim bu narsaga e'tiroz bildirish haqqi yo'q. Ya'ni o'shanday edi. Sen o'zingga o'zing maqtab etarding, o'zingni borliging o'zing bilarding, o'zingni ishqing bilan o'zing mag'rur eding, o'zingga qararding, o'zingga mast eding. Ya'ni boshqa hech narsa yo'q edi. Birlik edi-yu, adadi yo'q edi. Ya'ni birlik bor edi. Adad yo'q edi, boshqa sanoqlar yo'q edi. Birdan o'zga ahadi yo'q edi.
Fakat sen bor eding. Başka hiç narsa yok edi. Yok edi xud ilminga icmoli zot. Senin ilmingni icmol qiladigan bir zot yok edi. Seni ilmingni tushunadigan, seni cheksiz ilmingni idrok qiladigan zot yok edi. Mani yu tafsili shuyun sifat. Seni sifatlaringni, seni narsalaringni, ya'ni senga xos bo'lgan narsalarni, sifatlarni anglaydigan, tafsili bilan biladigan bir zot yo'q edi. Faqat sen o'zing bor eding. Lekin o'shul chehrayi ushoqsiz, kim anga harlam adur afoqsiz. Lekin o'sha chehra, oshiqlarni kuydiruvchi chehra, ufqlarni kuydiradigan chehra, jamol. Qildi mazohirda hayoli zuhur, topqali ul husni kamoli zuhur. Shu mazohirda, ya'ni mana shu ko'zgularda, bir ko'zgularda o'zini zohir qilishni xohladi. Ya'ni seni zoting, seni jamoling o'zini ko'rsatishni xohladi. Ya'ni sen o'zingni sifatlaringni tanitishni xohlading. Jilvai husninga chu yo'q erdi had. Seni husningni jilvasiga had yo'q edi, chek-chegara yo'q edi. Ko'zgu kerak bo'ldi anga beadad. Shuning uchun adatsiz ko'zgular kerak bo'ldi. Ana. Ya'ni bundan bu nimaga bu Navoiy bu narsani asoslanib aytayapti? Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda aytganidek, "Va ma xaloqtul jinna val insa illa liya'budun." Jin va insonni o'zimga ibodat qilish uchun yaratdim. Mana shu yerda illa liya'budunni hamma biladi, ya'ni ilm ahli biladiki, illa liya'rifun, ya'ni o'zini tanitish uchun yaratdi deydi. Ya'ni Alloh taolo o'zini tanitish uchun yaratdi. Navoiy aytadi, nega tanitmoqchi edi? O'zini sifatlarini tanitmoqchi edi. Sifatlarni qanday qilib tanitadi? Sifatlarni butun koinotda zohir qilib tanitadi u. Allohning sifatlarini koinotda zohir bo'lish nima deyiladi? Go'yoki Allohning husnini zohir bo'lishi deyiladi bu. Allohning husni nima? Allohning husni uning sifatlaridir. Ya'ni bizga ma'lum bo'lgan 99 ta ism va sifatlarni nazarda tutyapti bu yerda. Lekin Alloh taoloning husni, Alloh taoloning sifatlarini hadi yo'q, chegarasi yo'q. Shunchalik cheksiz husnni ko'rsatish uchun ham chegarasiz ko'zgu kerak bo'ldi. Bu ko'zgu nima? Bu ko'zgu koinot bo'ldi. Ochdi bu gulshanniki rangi nerur. Va shuning uchun Alloh taolo mana shu gulshanni ochdi, koinot gulshanini ochdi. Har gul anga oynai chin nerur. Va bu gulshandagi har bir gul chinning oynasidir. Endi nima uchun oynai chin? Xitoy oynasi. Chunki Xitoyda Navoiy davrida eng zo'r oynalar tiniq ko'zgular Xitoyda ishlab chiqarilgan. Shuning uchun har bitta gul go'yoki oynai chinga o'xshaydi. Endi bu gul nima? Gul bu bir zarra ham bitta gul, quyosh ham bitta gul. Ya'ni har bir gul go'yoki zarrada ham Allohning bir sifatini aksi bor, quyoshda ham Allohning bir sifatini aksi bor. Bir narsaga qarab Allohning qahhor ekanligini, bir narsaga qarab Allohning al-muzil ekanligini, bir narsaga qarab Allohning al-muiz ekanligini, bir narsaga qarab Allohning al-muhi ekanligini, bir narsaga qarab Allohning al-mug'ni ekanligini, yana bir narsaga qarab Allohning al-xabir ekanligini, al-alim ekanligini, al-hakim ekanligini, an-nur ekanligini, ar-roshid ekanligini, ya'ni butun koinotga qarab Allohning mana shunday sifatlar sohibi ekanligini ko'ramiz. Va har bir narsa bir ko'zgu kabi Allohning o'zining sifatini o'zida tajalli qildirib turadi. Jilvai husnul g'ali zohir anga, ya'ni husnni jilva qilish uchun bo'ldi bu mir'at mazohir anga. Mana shu ko'zgu butun narsalarni, hamma narsalarni, koinotlarni, koinotdagi narsalar ko'zguga aylandi va Allohning sifatlarini zohir qila boshladi. Vosita bu erdiki qilding tamom. Sen o'zingni tanitishing uchun koinot vosita bo'ldi. Sen buni tamoman yaratding. Ko'kni 9 lavhai oynafon. Mana shu ko'kni, falakni 9 ta lavhai oynafon qilding. Ya'ni oynaga o'xshash 9 ta lavha qilding. 9 qavat deydi Navoiy. Koinot chunki. Bo'ldi safo vajhida har axtari. Safo vajhi, soflik yuzida har bitta yulduz ko'zgu kibi husning uchun mazhari. Sening ko'z husningni ko'rsatadigan bir mazharga aylandi. Ya'ni bir ko'zguga aylandi. Lekin hech bir ko'zgu seni husningni to'liq ko'rsata olmaydi. Bitta jild, bitta zarrasini ko'rsatadi xolos. Mehr yuzini oyina rang elading. Mana masalan, mehrni yuzini, quyoshni yuzini oyina rangli qilding. Yuzda kusufun anga zanglading. Zanglading. Kusuf nima degani? Kusuf kasofat degani-da o'zi. Kusuf degani quyoshni tutilishini arabchada kusuf der ekan. Ya'ni quyoshning kasofatini uni yuzida zang qilib qo'yding. Ya'ni u oyina rang, ya'ni bu quyosh oyina sening husningni ko'rsatadi, lekin u ojiz.
Mana shuning uchun uning kusufi tutilishi uni yuzidagi bir zang bo'lib qoldi. Chunki u quyosh ham seni husningga to'lig'icha o'zida aks ettira olmaydi. Ko'kni qilib safhayi minu kabi. Mana bu ko'kni safhayi minu kabi qilding. Ya'ni minu ko'm ko'k mana shu moviy sahifa qil, safhayi sahifa kabi qilding. Aylading ul sahfani ko'zgu kabi va mana shu sahifalarni ko'zguga aylantirib qo'yding. Bog'chasini dahrini etding nazih. Dahir zamon dunyo. Dahir bog'chasi bu dunyo. Uni nazih etding, pokiza qilding. Butun zamonni, butun koinot mana shu yer yuzini qisqasi, yer yuzini pokiza bir bog' etding. Panjarasi bo'ldi musaddas girih. Panjara endi bog'ning panjaralari bo'lish kerak. Ilgari Navoiy zamonida bog'larda panjaralar bo'lgan. Ya'ni o'sha ular chegarasi panjaralar bo'lgan. Musaddas girih 6 ta demak girihlik qilding, 6 tugunlik qilding deyapti. Nimaga endi zamon bog'ining panjarasi 6 qirrali bo'ldi yoki 6 tugunlik bo'ldi? Chunki bu zamonning 6 tomoni bor. Tepa bor, quyi bor, o'ng bor, chap bor, oldi va orqa bor. Ya'ni shu jihatdan sen bu zamonni ham, bu koinotni mana shu yer yuzini 6 tomonni ichiga qo'yding. Suning etib konni mulamma guhar. Mulamma nima degani? Mulamma. Mulamma degani rang-barang degani. Guhar gavhar degani. Seni san'ating konni, ya'ni tog'ni tagidagi konlarni shunday rang-barang gavharlar bilan to'ldirdi. Hukming etib tog'ni murassa kamar. Seni hukming bilan tog' murassa kamarga aylandi. Qanaqa murassa kamar? Tog'ni ko'rasiz. Tog'ni belida kamari bor deyapti. Murassa zinatlangan kamari bor. Nima murassa kamar? Nimaga bunday desa, tog'ni tagida boy konlar haqida gap ketdi-yu, shu konlar go'yoki tog'ni murassa kamari. Mana shu. Tog'ni tagidagi hamma konlar, to'g'rimi? Navoiyda bor, Olmaliqda bor, portlatib tegidan hamma narsa olib yotishibdi-ku. Tillo bormi, kumush bormi, nima o'sib yotishibdi. O'shalar hammasi Allohning aslida marhamati bilan bo'lgan bu narsalar. Topdi yog'in rishtasi chun bahri sof. Yog'in, yomg'ir, rishta, yomg'ir yog'i go'yoki rishtaga o'xshaydi. Va sof bahrini topdi, ya'ni dengizni topdi. Ya'ni o'sha yomg'irlar hammasi dengizlarga borib quyildi. Yel iligin qilding anya hullabof. Hullabof degani nima degani hulla? Hulla degani ipak degani. Hullabof degani nima degani bilasizmi? Hulla yasovchi degani. Ipak yasovchi degani. Yelni iligi qanaqa qilib u yomg'irni hullaga aylantirdi? Kamalak, kamalak. Ya'ni shamol esdi, shamol esgandan keyin osmonda tomchilar qoldi. Shu tomchilarga quyoshning nuri tushdi va quyoshning nuridan go'yoki u rang-barang ipakka o'xshab osmonda paydo bo'ldi kamalak. Buni paydo qilgan yelning iligi bo'ldi, ya'ni yelning qo'li bo'ldi. Yelning qo'li mana shu yomg'irni ipakka aylantirib qo'ydi. Yel bilan chirmashtiribon tiragard. Yel bilan tiragardni, qora gardni chirmashtirding. Shamol esdi, yerdagi tira, qora tuproq gard bo'lib osmonga chirmashdi. Charxdek etting ani getinavart. Mana getinavart degani, navart degani yuruvchi degani. Getinavart degani yaltirab yuruvchi, ya'ni yaltirab ravshan bo'lib, yorqin bo'lib yuruvchi. Charx osmon. Charx, charx mana shu osmonda, mana shu charxni o'zi aylanib yuruvchi, ya'ni har bitta charx harakatlanuvchidir. Mana bu sen shamolni, shamolni tuproq bilan, ya'ni chang bilan aralashtirib osmonga ko'tarding va shamolni ham xuddi falak kabi yuruvchi qilib qo'yding. Chunki shamolga qarasangiz, shamol yurayotgan bo'ladi, lekin bo'shliqda yuribdi. Havoni ichida yuribdi. Osmonga qarasangiz, osmon ham yuryapti, lekin u ham bo'shliqda, ya'ni soflik, shaffoflik ichida yuribdi. Shamolni ham xuddi mana shunday getinavart qilib, mana shunday qilib qo'yding, deyapti. Muncha g'aroyibki misol aylading. Mana shunday g'aroyiblarni misol qilib qo'yding sen. Borchani bir oti jamol aylading. Hammasini seni o'zingni jamolingni bir otiga aylantirding. Ya'ni sifatlaringni ko'rsatib turadigan oynaga ko'zingga aylantirding. Shuncha narsa bo'ldi. Insonning ko'z o'ngida bu koinot, bu olamni, mana o'quvchi kitobxonning ko'z o'ngida paydo bo'ldi, ya'ni daqiq yondashsa, so'zni his qilib yondashsa, ko'z o'ngida juda bir ajoyib narsalar paydo bo'ladi. Tasavvurda, zihnda muncha g'aroyibki misol aylading, borchani bir oti jamol aylading, ganjing aro naqd farovon edi. Ya'ni seni ganjing, bularning hammasi seni ganjing aro, ya'ni seni xazinangda shuncha naqd. Naqd degani bu boylik degani. Kumush, oltin. Farovon juda ham ko'p edi,
lek bor edi, g'araz inson edi. Lekin shuncha yaratgan yaratiqlaringdan g'araz nima edi? Maqsad nima edi? Inson edi. Ya'ni butun koinot yaratishdan seni maqsading, ey Robbim, insonni yaratish edi. Turfa kalomingga dog'i komilul. Seni kalomlaringni kalomlaring uchun komil, uni o'zlashtirib komil bo'luvchi u. Chunki allamal Qur'an, allamahul bayan va bundan tashqari allama asma'u kullaha. Ya'ni Alloh taolo hamma narsani o'rgatdi. Ya'ni insonga o'zini kalomini o'rgatdi. Insonni o'z kalomini o'rgatib komil qildi. Va eng bir ajoyibi sirri nihoninga dog'i homilul. Sening nihon bo'lgan siringni homili ul, ko'tarib turguvchisi u. Allohning sirri bor, bu sir nihon, yashirin sir. Lekin o'sha sirni inson ko'tarib yuribdi. U qaysi sir? Iymon sirri bu. Hech kim iymonni nima ekanligini anglab yetadimi? Iymonning sirini inson o'zi ham anglab yetmaydi. İshonch, iymon degan narsani sirini inson o'zi anglab yetmaydi. Allohga iymon keltiradi, ishonadi, lekin buni sirini tushunmaydi u. Ko'ngliga uchun qilding chu yaqin ganji qism. İnsonning ko'ngliga yaqinni o'zingni ganjingni bir qismi qilib qo'yding. Yaqin degan narsani bilasiz, yuqinun va bil axirati hum yuqinun. Oxiratga yaqin bo'lib, yaqin keltirganlar. Yaqin, ya'ni iymonning eng yuqori darajasini yaqin deb aytadi. O'sha narsani insonning qalbiga o'zining ganjingdan bitta qism qilib kirgizib qo'yding ko'ngliga. Jismini ul ganjga qilding tilsim. Endi insonning ko'ngli yaqin ganjini ichiga oldimi? Mana bu jismini o'shani tilsimi qilding. O'sha jismni ko'ngilni ustini bekitib qo'yguchi qilding. Mana insonlarga qarab ko'ngilni ko'rasiz. Insonning ko'ngilini ko'rsa bo'ladimi? Inson o'zini ko'ngilni ham ko'ra olmaydi. Qaraylik, u ko'ngil qayerda o'zi bilib bo'lmaydi. Lekin shu siqiladigan ham shu, azob chekadigan ham shu, yig'laydigan ham shu ko'ngil. Ammo qani o'zi ko'ngil? Shu ko'ksaga ko'ksini shovladi, shu ko'ks, mana shu bo'lsa kerak ko'ngil deydi. Bu sir hammasi, bu sir. Shularni hammasini sen qilding. Karramna keldi manoqibanga. Aloqat karramna bani adam. Ya'ni sen buni aytding, karramna, ya'ni bada insonni mukarram qilib qo'yding. Ey Robbim, aloqat karramna bani adam deding. Ya'ni mana shuncha sifatlar bilan, shuncha demak, azizlik bilan, izzat bilan, mukarramlik bilan insonni hamma narsadan mukarram qilib kelding, qilib qo'yding. Ahsana taqvim munosibanga va insonni laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim. Go'zal suratni insonga munosib ko'rding. Ma'rifating kim qila olmay sifat? Seni ma'rifatingni, seni tanishingni hech kim hech bir sifat bilan o'ziga ola olmadi. Na farishtalar, na boshqa. Qilding oni, qilding ani orifi ul ma'rifat. U ma'rifatning orifi qilding, lekin insonni o'zingni ma'rifatingni orifi qilib qo'yding. O'zingni tanitganing odam bo'ldi. İlmiga har zotni haylaylading. Endi insonga ilm berding, ya'ni allama nima? Allama ism asma'u kullaha. Ya'ni hamma narsani insonga o'rgatib, unga ilm berding, har zotni, ya'ni hamma farishtalarni ana shu ilm sabablik har zotni haylaylading. Farishtalarni uni hayli qilding, ya'ni farishtalarni unga taslim qilding. Zotiga olamni tufaylaylading va insonni zotiga, insonni zotini yaratish uchun sen butun olamni sabab qilding. Ya'ni butun olamni aynan inson zoti sababli yaratding. Inson yaratilganligi uchun butun olamni yaratding. Ya'ni insonni yarataman deb ey Alloh azza va jalla butun koinotni yaratib qo'yding. Inson uchun mana shu koinotni ayvon qilding. Inson uchun koinotni makon qilding. Butun koinotda murod faqat inson yaratish edi. Yo Rab, ushul ganjki mahram aya. Ya Allohim, o'sha ganj, ya'ni iymon ganji. Yaqin ganji. Mahram anya kimsa emasdir. Ya'ni kimki seni o'sha seni ganjinga, iymon ganjiga mahram bo'lmasa, iymon ganjini sohibi bo'lmasa, odam emas u, magar odam anya. Hech kim unga sohib emas, faqatgina odam unga mahram bo'ldi. Faqatgina odam o'sha ganjni qo'lga kiritdi. Ayla Navoiyni burun odamiy, ey Robbim, Navoiyni odamiy qilgin. Kim bo'la olg'ay bu haram mahramiy va bu Navoiyni odam qilginki toki u bu seni ganjingning mahrami bo'lsin. Seni ganjingni sohibi bo'lsin. Onchaki rozing'i amin qil ana. Seni o'zingni siringa, iymon siriga, ma'rifat siriga amin qil, omonatdor qil. O'sha narsani o'shani bergin. Har ne qilursen, yana sen bil ana. Navoiyni nima qiladigan bo'lsang ham o'zing bilasan.
deb demek birinchi munojot shu tariqa yakun topdi. Demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, Alisher Navoiy hazratlari bu birinchi munojotda olamni yaratilishi haqida, nima uchun yaratilgani haqida, bu olamni yaratgan zot haqida demak yozdi, uni vasf qildi. Va eng qizig'i, eng ahamiyatlisi insonni mukarram ekanligini aytdi. Ya'ni boya biz bir misol keltirdik, ya'niki Alloh taoloning ne kadar ulug' zot ekanligi, azamati, jaloliyatida chegara yo'qligini aytdik. Va shunday buyuk zot insonni o'ziga mahram qildi. Ya'ni o'zini haramiga mahram qildi, o'zini sirini berdi insonga. Bu insonning qadrini, qiymatini yuksaltirmaydimi? Endi bir tafakkur qiling. Inson bir biologik mavjudot. Tabiiy tanlanish o'z-o'zidan paydo bo'lib qolgan. O'zi yo'q edi hech narsa, birdan koinot nimagadir o'zidan o'zi koinot paydo bo'lib qoldi. Shu koinot ichida har xil maxluqlar paydo bo'lib qoldi, odamlar, hali maymunlar, chayonlar, ilonlar, katta kesaklar va eshaklar paydo bo'ldi. Shunda ichida bir odam ham paydo bo'lib qoldi. Odam ham shu biologik tur aslida bu, hayvonga o'xshagan narsa. Faqat u ongli hayvon. Deyish qayerda-yu? Balki olamlarni yaratgan zot, sifatlari komil va shomil bo'lgan zot, chek-chegarasi, boshlanishi, oxiri bo'lmagan zot insonni o'ziga mahram qilib yaratdi, uni izzat maqomiga ko'tardi, mukarram qildi degan e'tiqod qayerda? Qaysi bir insonni yuksakka ko'taradi-yu, qaysi bir insonga nekbinlik, umid, ishonch, buyuklik hadya etadi-yu, qaysi g'oya pastkashlik, xorlik beradi? Qaysi g'oya insonni cheksiz hurriyatga boshlaydi-yu, qaysi g'oya insonni tutqunlikka mubtalo qiladi? Endi shunga qarab xulosa qilib olish mumkin. Endi qaysi bir yozuvchi shoir chiqib, inson ma'nosizlik ichida yuribdi, inson absurdda yashayapti, inson undoq bo'lyapti, insonning hayoti ma'no yo'q degan shoir qayerda-yu? Yo'q, inson olamlarni yaratgan zotga mansub, uning izzat ko'rgan bandasi va insonning hayotdan maqsadi shu zotga talpinish, o'sha zotning sifatlari bilan xulqlanish degan g'oyani ko'tarib chiqqan shoir yozuvchi qayerda bo'ladi? Demak, bu bugungi suhbatimizning mazmuni shundan iborat. Keyingi ikkinchi munojot haqida keyingi suhbatimiz, ya'ni 4-chi kun suhbatda gaplashamiz. Chunki hayratlar birorda 4 ta munojot bor. Birinchi munojot mazmuni bu ekan, ikkinchi munojot mazmuni esa yana bir boshqa bir mavzuda, dolzarb mavzuda bo'ladi. Ya'ni qaysi mavzuda? Bu munojotda koinotni yaratilish haqida gap bordi. Demak, birinchi munojotda. İkinci münacatda ise kainatının yok bölüp geçişi haqida gap boradi. Yani Navoiy uzunin dahosiga, uzunin büyüklüğüge has ravishda kainatını qanday tasavvur qiladi? Yol deb tasavvur qiladi. Evvelgi suhbatimizda aytdik. Yani yürüp ketyapmiz şu kainat içida. Yürüp ketyapmiz. Şu kainat bir yol. Adam o'tib ketadigan yol bu dunyo. Mana şu yolun boshi qayerda, oxiri qayerda? Odamni boradigan manzili qayerda? Şu kadar aniq chizib beradi. Bu yo'lda unga nima osiladi, nima to'sqinlik qiladi, yo'ldan ozdirishga uni ham ko'rsatib beradi. Demak, Alisher Navoiyning g'oyasi, Alisher Navoiyning buyukligi ham mana shu yerda. Shunaqa deb tushunsak, inshaalloh to'g'ri bo'lsa kerak. Shunaqa deb tushunamiz. Ya'ni bu tadqiqotlarning mevasi shunday. Va Alloh taolo bizni shu tushunishlarimizdan adashtirmasin, haqda qilsin, bardavom qilsin. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Zerif komadilerim.